Assalomu alaykum, hurmatli kaptar ishqibozlari. Mana bugun 4 oktyabr 2025-yil. Uyimdagi kaptarlardan, juvonalardan biri. Mana ko'zi. Mana ko'zni ko'ryapsizlarmi? Ko'k ko'z, ko'k jiyak, oq tumshuq, eski urug'lardan chiqqan yosh молодой nar. Endi mana nar bo'lyapti. Mana kamparlardan chiqqan. Dumi mana maranka, dum. Dumi maranka. Mana kallalar endi kelyapti. Hozir otasini ham ko'rsataman. Zerikib qolmasligi uchun, kanalimiz zerikarli bo'lmasligi uchun tomoshaga. Mana, hurmatli obunachilar, otasi, hozirgi yosh narni otasi mana. Buni ko'zi chilko'z, jonivor yo'lda turmayapti. Mana chilko'z. Ko'k jiyak, chilko'z. Bu ko'k tumshuq. Mana. Mana. Nar. Otasi hozirgina. Kampar порода. Kampar. Hurmatli obunachilar, Xudo xohlasa, mana mana ko'payyapti. Eski urug', eski zotlarni, Andijon eski zotlarni mana tikkalayapmiz, Xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hurmatli obunachilar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.